Assalomu alaykum, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana 26 aprel 2025-yilda keldik endi. Bugun 28 aprel, 26 aprelda keldik. Fayzulla akam, yaxshimisiz? Областной больница damiz hozir. Shu oyoqlari og'riyaptimi, oyoqlaringiz? Men boya kasalman desam, mendan o'tgan kasal. Ukollar olinyapti. Dadam yozadi kasallik. Shu qo'l go'shtini hel hel qilib pishirsang, kelib sho'rga qilib yuborar ekan. Ko'p pul ketyapti bu yerda. Pul ko'p ketyapti. Dadam yonida Mayli, yaxshi bo'lib qoling.